Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyati teleradio kompaniyasining diyor yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Farrux Barotov. To'raqo'rg'on tumanidagi Komilov Tursunboy fermer xo'jaligida g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish orqali aholi bandligini va daromadini oshirish masalalariga bag'ishlangan viloyat ko'rgazmali seminari bo'lib o'tdi. Ma'lumotlarga qaraganda ijtimoiy daftarlarda turgan va ehtiyojmand oilalarning 119 ming nafari ish bilan ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Seminar tafsilotlari muxbirimiz reportajidan o'rin olgan. Takroriy ekin aholi daromadlari qolaversa viloyatning eksport hajmining ortishiga omil bo'ladi. Shu nuqtai nazardan qaraganda viloyatimizda g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish orqali ishsiz aholining bandligini ta'minlash va oziq-ovqat mahsulotlari zaxirasini ko'paytirish imkoniyati yaratiladi. To'raqo'rg'on tumanidagi Komilov Tursunboy fermer xo'jaligida bo'lib o'tgan viloyat ko'rgazmali seminarida ana shu masalalar muhokama qilindi. Viloyat hokimi Shavkatjon Abdurazoqov kun tartibidagi masalaga atroflicha to'xtalib, mas'ullar oldida turgan vazifalar belgilab berdi. Joriy yilda viloyat bo'yicha ertaki ekinlar va g'alladan bo'shagan jami 73 ming gektar maydonga takroriy ekin ekish rejalashtirilgan. Yer ajratishda ijtimoiy daftarlarga kiritilganlar, xususan ehtiyojmandlar, yoshlar, ishsiz xotin-qizlar, migratsiyadan qaytgan fuqarolarga alohida e'tibor qaratiladi. Ushbu masalaning g'oyat dolzarbligini hisobga olib, viloyat hokimi rahbarligida shtab tashkil etildi va jarayonlar doimiy monitoring qilib boriladi. Seminar ishtirokchilariga To'raqo'rg'on tumanida yerdan samarali foydalanish, ayniqsa dehqonchilikda tomchilatib sug'orish usuli ommalashgani tajriba sifatida ko'rsatildi. Birgina To'raqo'rg'on tumanida 103 ta fermer xo'jaligining g'alladan bo'shagan 5242 gektar maydonga takroriy ekinlar joylashtirish rejalashtirilgan. Maydonlarga bir dala bir mahsulot tamoyili asosida ekinlar joylashtiriladi. G'alladan bo'shagan maydonlarni kam ta'minlangan oilalarga 20 sotikdan bo'lib berilib, ushbu maydonlarga eksportbop mahsulotlar ekilmoqda. Asosan eksportbop moyli va dukkakli ekinlar yetishtiriladi. Bundan tashqari g'alladan bo'shagan maydonlarga tomchilatib sug'orish usulida sholi ekinlari ham ekilmoqda. Komilov Tursunboy fermer xo'jaligida 125 gektar maydonda g'alla yetishtirilgan bo'lib, gektardan o'rtacha 80-90 sentnerdan hosil yig'ishtirib olindi. Paykallar peshma-pesh shudgorlanib, 70 gektar yerga sholi urug'i ekilmoqda. Hozirgacha 40 gektar maydonga alanga navli sholi urug'lari ekilib, tomchilatib sug'orish texnologiyasini qo'llagan holda ish yuritilmoqda. Birinchi hozir Xitoy texnologiyasi bo'yicha 70 gektar yerga sholi ekyapmiz. Sholini hozir bu yerga mana shu 12 gektarlik kartaga alanga sorti ekdik. Qolganlarga endi muddatiga qarab turib, o'zimizni mahalliy navlardan qora qiltirilgan navni hozir qolgan 50 gektarga mo'ljallab turibmiz. Hozir jami 45 gektar yerda sholini ekdik. Sug'orib tomchilatish usulida bo'ldi. O'shaning uchun hammasiga mana shlankalar tortildi. Tomchilatish birinchi ustunligi shundaki, 12 soatda 10 gektar yeri sug'orib bo'lyapmiz-da. Bada bir sutkada 20 gektardan oshiq yeri sug'orish mumkin. Hamda suv 3-4 barobar iqtisod bo'ladi. Qolgan 55 gektar maydonda esa fermer moyli, dukkakli va eksportbop ekinlar ekishni mo'ljallagan. Bu bilan hududdagi yuzlab kam ta'minlangan, ijtimoiy daftarlarga kiritilgan aholi vakillari ish bilan band qilinib,